Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun siz bilan Excel dasturining eng qiziq mavzularidan biri bo'lgan formula va funksiyalar haqida gaplashamiz. Xo'p, buning uchun avvalo Excel dasturini ishga tushirib olamiz. Formula nima? Formula bu ma'lum bir arifmetik amallarni bajarishga mo'ljallangan ifoda hisoblanadi. Ya'ni ekranda ko'rib turibmizki, matematik amallar turibdi. Bularni yordamida, demak, ko'paytirish, qo'shish, bo'lish, ayirish. Demek bu ifodalarni hisoblaymiz. Ya'ni 9 ni 5 ga ko'paytirish, 17 ni 23 ga qo'shish, 88 ni 8 ga bo'lish, 17 dan 7 ni ayirish kabi amallarni bajaramiz. Buning uchun shuni esdan chiqarmasligingizga e'tibor qaratardim. Demak, Excel dasturida formula ham, funksiya ham doimo barobar belgisi bilan boshlanadi. Barobar. Demak, bu yachikadagi qiymatni, demak, ko'paytirar ekanmiz, bu yachikadagi qiymatga enter deb bosamiz. Demek 45 ekan. 9 ni 5 ga ko'paytirsak 45. Keyingisi barobar. Mana bu yachikadagi qiymatni qo'shamiz. Demek qo'shamiz bu yachikadagi qiymatga enter. Demek keyingisi bu yachikani qiymatini bo'lar ekanmiz bunga enter. Demek keyingisi barobar bu yachikani ma'lumotidan bu yachikani ma'lumotini ayirar ekanmiz. Demak, enter. Mana ko'rib turibmizki, barcha matematik amallar Excel dasturida ishlaydi. Ya'ni ko'paytirish, bo'lish, ayirish, qo'shish kabi amallarni bajarib o'tdik. Endi funksiya. Funksiya nima? Funksiya bu ma'lum vazifalarga ega bo'lgan, ya'ni formulalar jamlanmasiga funksiya deyiladi. Demak, Excel dasturida 400 dan ortiq funksiyalar mavjud bo'lib, biz juda ko'p foydalanadigan funksiyalar quyidagilar. Bular moliyaviy, kunvaqt, matematik, statistika, havola va massivlar, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash, matnli, mantiqiy, xossasini va qiymatini tekshirish, muhandislik, analitik, mosligi, internet kabi funksiyalar mavjud. Shu funksiyalardan ba'zi birlarini ko'rib chiqamiz. Demak, matematik funksiyalar. Demak, bu yerda ba'zi bir funksiyalar keltirilgan mana. Misol uchun arabskiy funksiyasi. Bu funksiyaning vazifasi nima? Ya'ni berilgan rim raqamlarini arab raqamlariga aylantirib beradi. Buning uchun barobar belgisini bosamiz, funksiyaga kiramiz va matematikani tanlaymiz. Matematikani ichidan, demak, arabsk funksiyani topamiz. Arabskoy mana. Demak, arabskoy. Mana bu yachikadagi arabskoy Y5 yachikadagi demak, rim raqamidagi sonni arab raqamiga aylantirib berish kerak bizga mana. Demak, bu 94 ekan. Va qolganlarni ham hisoblab olamiz. Demak, buniki 16, buniki 27. Keyingi funksiyamiz esa coring funksiyasi. Coring funksiyasi bu ildiz funksiyasi hisoblanadi, ya'ni quyidagi sondan ildiz chiqaradi. Barobar funksiyaga kiramiz, matematikadan coring funksiyasini topamiz. Demak, mana coring funksiyasini topdik. Xo'p. Demak, quyidagi funksiya yachikadan ildizni topish kerak. Demak, 169 dan 13 ildiz chiqar ekan, 225 dan 15, 49 dan 7 va hokazo. Keyingi funksiyamiz astat funksiyasi. Astat bu demak qoldiq degani. Ya'ni bu nima qiladi? Birinchi yachikadagi sonni ikkinchi yachikaga bo'lgandagi qoldiqni hisoblab beradi. Barobar. Demak, funksiyaga kiramiz. Astat funksiyasini topamiz. Ostat. Mana. Xo'p, birinchisiga, ya'ni birinchi yachika ma'lumotlarni kiritamiz, ikkinchisiga ikkinchi yachikadan ma'lumot. Xo'p, natija 2. Va hokazo, xuddi shunday qolganlari ham. Demak, 10 ni 4 ga bo'lgandagi qoldiq 2, 17 ni 3 ga bo'lgandagi qoldiq ham 2 ekan, 1777 ni 7 ga bo'lgandagi qoldiq esa 6 ekan. Demak, keyingisi rimskoy funksiyasi. Ya'ni biz mana bu arabskoy funksiyani teskarisini bajarib ko'ramiz. Ya'ni 73 ni rim raqamida yozilishi, 21 ni 57 va hokazo sonlarni rim raqamida yozilishini ko'ramiz. Buning uchun barobar funksiyaga kiramiz va rimskoy degan funksiyani topamiz. Rimskoy. Demak, mana rimskoy funksiyasini topdik va rimskoy funksiyasi ichida mana buni belgilaymiz. Keyin bitta narsaga e'tibor berishingizni so'radim. Forma. Misol uchun rim raqamlarini turli xil ko'rinishda yozish mumkin. Bu yerda forma keltirilgan.
formani o'zingiz tanlashingiz mumkin. Misol uchun forma qo'ysak ham bo'ladi, forma qo'ymasak ham bo'ladi. Okay ni bosamiz mana. Demak 73, 21, 57 ko'rinishdagi mana rim raqamlari. Xo'p, keyingi funksiyamiz esa sluch-mejdu. Sluch-mejdu funksiyasi bu ixtiyoriy son. Ya'ni ikkita son orasidagi ixtiyoriy sonni tanlab beradi bizga. Barobar sluch-mejdu ni topamiz. Xo'p, sluch-mejdu funksiyasi. Mana sluch-mejdu funksiyasini tanlaymiz. Demak, birinchi siga, ikkinchisiga esa bu yachikadagi sonni tanlaymiz. Xo'p, demak mana 19 bilan 37 ning orasidagi sonlarning orasida 35 raqami bor. Va qolganlarni ham quyidagicha hisoblab olamiz. Keyingisi esa stepen funksiyasi. Stepen bu daraja funksiyasi hisoblanadi. Demak, stepen funksiyasini topamiz. Stepen funksiyasini topdik. Demak, bu nima qiladi? Bir sonni ikkinchi sonni darajasiga ko'taradi. Demak, 3 ning biz demak 3 ning 5-chi darajasini hisoblab beradi. Va hokazo 7 ni kubini, 9 ni 4-chi darajasini hisoblab berdi mana. Keyingisi esa summa. Bu yig'indi funksiyasi hisoblanadi. Summa. Xo'p, summani topamiz. Mana sum bir sonni ikkinchi songa qo'shib beradi. Demak, buni o'zinga qo'shib beradi. 15 ga 21, 36 va hokazo qolganlarni ham hisoblab olamiz. Keyingi funksiyamiz esa faktor funksiyasi hisoblanadi. Faktor, ya'ni faktorial so'zidan olingan, satrmasi faktor. Ya'ni shu songacha bo'lgan sonlarni ko'paytmasi degan ma'noni bildiradi. Faktor topamiz. Hop, faktor. Faktor funksiyasi, ya'ni faktorial. 5 faktorial 120 ga teng, 9 faktorial. Demak, 362.280 ga teng. 7 faktorialimiz esa 5040 ga teng. Demak, bu matematik funksiyalar. Endi biz siz bilan statistik funksiyalar ko'rib o'tamiz. Statistik funksiyalar xo'p, quyidagi funksiyalar ko'rib o'tamiz. Maksimal, minimal va srednyi, o'rtacha qiymat degani. Ya'ni maksimal bu nima degani? Ikkita sondan kattasini tanlab beradi bizga. Barobar. Xo'p, statistikaga kiramiz. Statistik funksiyalarning ichidan maksimum funksiyasini topamiz. Mana maksimal funksiyasi. Xo'p. Demak, bu yachikaga buni kiritamiz, keyingisiga bunisini kiritamiz. Okay. Demak, 19 va 37 orasidagi katta son, demak 37 ekan. Qolganlarni shu tartibda hisoblab olamiz. Demak, 17 dan 97 katta. Demak, 43 dan 156. Kattalarni hisoblab berdik. Keyingisi esa minimum funksiyasi. Minimum ham xuddi shunday. Xo'p, minimum funksiyani topa olamiz. Mana minimum funksiyaga kiramiz. Xo'p. Demak, birinchisiga, ikkinchisiga esa bu funksiyani belgiladik. Demak, 3 bilan 9 orasida kichkina qiymat 3 ekan. Va hokazo. -5 bilan 17 orasida eng kichigi -5 ekan, 40 bilan 177 orasidagisi kichigi demak 40 ekan. Demak, keyingisi srednyi. Bu srednye znacheniye, ya'ni o'rtacha qiymat funksiyasi hisoblanadi. Barobar ikkita son, ixtiyoriy nechta son bo'lsa, shuncha sonni bir-biriga qo'shib, ya'ni o'rtacha qiymatini hisoblab beradi. Buning uchun u srednyi funksiyasini topamiz. Mana bu srednyi funksiyasi. Xo'p, birinchi yachikaga buni kiritamiz, ikkinchi yachikaga bu yachikaga ma'lumotni kiritamiz va okay ni bosamiz. Demak, 65 bilan 17 ning o'rtacha qiymati 41 ekan. 56 bilan 97 ning o'rtacha qiymati 76.5 ekan. 87 bilan 123 ning o'rtacha qiymati, demak 105 ekan. Keyingi funksiyamiz matnli funksiyalar. Matnli funksiyalarga quyidagicha
funksiyalar bor, paftor, delestor, propisin, solda, solpat funksiyalar mavjud. Ya'ni birinchisi delestor funksiyasi bu so'zda nechta harf ishtirok etganini sanab beradi. Barobar. Demak, biz matnli funksiyalar tanlaymiz. Buning uchun tekstovga kiramiz. Xo'p, birinchisi delestor funksiyasi mana. Okeyni bosamiz. Demak, mana bu yashikamizda nechta harf mavjud? Demak, salom so'zida 5 ta harf mavjud. Qolganlarini shu tartibda hisoblab olamiz. Demak, xayr so'zida 4 ta, xayrli kunda esa 11 ta harf mavjud ekan. Keyingisi esa xo'p, paftor funksiyasi. Paftor funksiyasi quyidagidan iborat, ya'ni mana bu yashikadagi ma'lumotni siz necha marta yozish kerak bo'lsa, o'shani berasiz, shuncha marta yozib beradi. Barobar. Demak, funksiyaga kiramiz. Paftor funksiyasini tanlaymiz. Okeyni bosamiz. Demak, mana bu yachikadagini bizga misol uchun 5 marta takrorlab bersin. Okeyni bosamiz. Mana salom salom so'zini 5 marta takrorlab berdi. Yoki aka katta so'zlarini ham xuddi shunday 5 martadan takrorlab berdi. Keyingisi esa propisin. Bu funksiya, ya'ni biz yachikalarda quyidagicha so'zlar yozganmiz va bularning hammasi kichik harf. Bu funksiya barcha harflarni katta harfga aylantirib beradi. Barobar. Xo'p, topamiz. Propisin funksiyasini topamiz. Demak, tanlaymiz bu yachikani. Mana kichik so'zini katta harflarda yozib berdi. Mavjud xushid so'zlarini aylantirib berdi. Keyingisi funksiyamiz esa solpat, ya'ni bu moslik funksiyasi. Bu yachika bilan bu yachikani ma'lumotlari bir xil bo'lsa, ya'ni solishtirib ko'radi. Bir xil bo'lsa, natija chiqarib beradi, bo'lmasa yo'q. Xo'p, barobar. Demak, solpat funksiyasidan foydalanamiz. Solpat funksiyasi mana. Demak, birinchi yachikadagi ma'lumot, ikkinchi yachikadagi ma'lumot solishtirib ko'rdi. Demak, birinchi yachikamizda yaxshi so'zi x harfi qattiq, unisidan yumshoq, bir-biriga moslik to'g'ri kelmagani uchun losh chiqdi. Xo'p, keyingilari esa mana hammasida shunday. Misol uchun birortasini o'zgartirib ko'ramiz. Mana xovli so'zidagi qattiq xni yumshoq xga aylantirib ko'raman. Xovli bo'ldi. Enter bosamiz. Demak, panjara chiqib qolgani bu xatolik hisoblanadi. Ya'ni xatolik nima? Shu so'z mana shu yerdagi ma'lumot mana shu yachikani ichiga chiqmayapti. Buni yachikani sal kengaytirsak natija chiqadi. Demak, stena. Demak, bu so'z bu so'zga mos keldi. Demak, keyingi funksiyamiz esa mantiqiy funksiya. Excel dasturida eng qiyin va eng qiziqarli funksiyalardan biri bo'lgan bu mantiqiy funksiyalar. Ya'ni biz quyidagicha jadvalni ko'ryapmiz. Bu yerda 6-20 guruh talabalarining natijalari, ya'ni fizika, matematika, kimyo, rus tili, ingliz tili, tarix, dasturlash fanlaridan olgan baholari keltirilgan va buni endi biz mantiqiy funksiyalar yordamida hisoblab ko'ramiz. Ya'ni birinchisi bu o'rtacha bahosini hisoblaymiz. Barobar o'rtachasi nima edi? Qaysi funksiya edi? Demak, srizinach. Srizinach funksiyasidan foydalanamiz. Xo'p. Srednizinachni, ya'ni o'rtacha qiymat funksiyasidan foydalanamiz. Srizinach. Srizinach funksiyasidan foydalanamiz. Demak, mana bu yachikadan mana bu yachikagacha bo'lgan ma'lumotlarni o'rtacha qiymatini chiqarib bersam bizga. Okeyni bosamiz. Demak, o'rtacha qiymatini hisobladik. Qolgan talabalarning ham o'rtacha qiymatini hisoblab oldik. Bu demak, barcha fanlardan olgan baholarining o'rtacha qiymati. Demak, bu yerda endi biz yesli funksiyasi yordamida funksiya kiritamiz. U funksiyaga kiramiz. Mantiqiy funksiyani tanlaymiz. Logichskiy ichida yesli funksiyasi mavjud. Okeyni bosamiz. Agar xo'p, endi funksiya kiritish boshlaymiz. Mana bu yachikadagi son,
katta yoki teng 5 bo'lsa, demak a'lo degan natija chiqsin. Aks holda xo'p, yaxshi degan natija chiqsin. Demak, mana. Xo'p, mana ko'rib turibmizki, bu yerdagi biz kiritgan funksiya yordamida barcha natijalar yaxshi chiqdi. Endi biror bir talabani barcha baholarini 5 ga o'zgartirib chiqamiz. Mana. Demak, mana ko'rganingizdek, misol uchun mana Ko'rjov Qo'nchbek degan talabamiz barcha fanlardan 5 ga o'zlashtirgan va natijamiz mana a'lo degan natija chiqdi.